Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tug'anlar, qanday? Damda bo'lib, mana ko'rib turasizlarmi? Kim ko'chat olaman degan bo'lsa, ko'chat mananda bo'ladi-da. Men mananda qilib boqaman. Mana ko'chat bo'ladi. Ona ko'rdingizmi? Shoxini qayirib turib, bunday qilib chiqib, ana keyin mana shu yerdan bular sentyabrgacha o'sadi. Birazlar 1 metr o'sadi, birazlar yarim metr. Ko'rdinglarmi? Uyda o'tirib olib, ko'chat qancha bo'ldi? Bir qarich bo'ldi bu. Degina. Men mayda turib, menga aqcha kerak edi. Ola turganlar aniq bo'lsa, pul ko'targ'ila desam, hech kim chiqmay qo'ydi. Endi men ham chiqmayman, men ham. Men da ko'chat tayyor bo'lganda olib ketaverasiniz. Kimni puli bo'lsa. Menga yetmadi, menga yetdi deyish yo'q. Endi shunday qilamizda. Ko'rdingizmi? Mana shu ko'chat bo'ladi. Mana shu kichkina shoxni ko'rib tursan, manalarni. Mana shular ko'chat bo'ladi-da. Kuzda ko'chat bo'ladi shular. Shularga men dori solaman, chovaman, tagini qarayman, suv qo'yaman. Короче, odam qilaman-da mana bunday qilib. Bu pirojok. Buni endi eksperimentga qilyapman. O'zim ham boshlab qo'yganman. Ko'rdingizmi? Chog'ini ko'mib qo'yganman. Qaytadan chiqsa, chiqdi. Chiqmasa mana qaytadan tomiradi. Shunday tug'anlar. Ko'chat qilish oson emas. Shundaylar bor, nima qilib qo'ysam mana bo'ldi deb o'ylab olg'ana. 300-400 so'm pulini berib qo'ysam, men ko'chatim tayyor bo'ladi. Men dori soldim, joni chiqqan dori ekan. Qanday dori ekan ko'rasizlar bu yil effektini. Ko'rdingizmi? Mana shu ko'chat bo'ladi keyin. Bu fundukda основной корневой zona deydi. Корневой. Tomir kerak. Bu mana bunaqa narsada ko'rdingizmi? Mana shu yerga ham bitta egilgan. Mana bunday bo'lib ostidan chiqqan. Ostilarida mana. Ko'rdingizmi? Osti mana. Mana ham ostidan chiqqan. Shunday funduk shunday kustarnik. Funduk degandan keyin kustarnik bo'ladi. Endi haligi ayujonga kovlasang дерево deydi. Daraxt. Bo'ladi, o qimmat. Buni bilasizlarmi, shtugi qancha? Moldaviyada uni shtugi короче $25 ekan. Moldaviyada. Haligi Kiktenko degan haligi nimani жаңғақтары көчөтү аю жаңғаққа уланганы $25 ekan. Mana kechadan tayyorladim. Ko'rdingizmi? Mana shuni tagida ana shu jonliroqqa o'xshagan nimalar borib sekin tomir otadi-da. Kuzda qochib olaman. Mana ko'rdingizmi? Ko'chat qilish shunday. Bundagi mashaqqati bor. O'ziga yarasha. Mana funduk вообще o'zim bosh. O'zim mevasini ko'rsatmaydi. Pishib tipir-tipir ostiga tushaveradi. Terib yeyverasan. Endi qarasang bicha ko'rinadi. Shunday. Mana bu Samarkandskiy gilas ekan. Bilasizlarmi, haligi qora gilasni cho'ngidan. Cho'ng-cho'ng bo'ladi. Qora gilas, mayda achchiq gilas bor. Vishня deydi. Vishняni cho'ng'idan. Mana dag'i 1 yillik ko'chat. Ko'rdingizmi? O'ylab olg'ila gilasga o'xshab, uni olmaga o'xshab 1 yil, 2 yil deydi. O nimaga потолок ka yeta turgan bo'ldi deb. Bu unday emas. Mana gilasni ko'rib o'tasizlarmi? 40 santimetr kesilgan, уже 30 santimetr o'sdi. Bu kuzgacha 2 metr bo'lib turibdi bo'yi. Bu funduk bo'lsa низкорослый. O'rmonlarda, daraxtlarning orasida o'sgan лещина. Лещина. O'shani прививка qilishib, mana bunday qilib сортовой qilib chiqarishgan. Mana ko'rdinglar, rosa mazza bo'lib ko'garyotadi. Ana shoxlarni chiqarib, yangi shoxlarni chiqarib, mazza qilib ko'garish kerak bular. Bular rosa usti 3 metrgacha o'sadi. 3 metr. Endi hozir mana bu 2 metr turadi. Ana shu 2 metr. Dam 1 metr bo'lib bo'ldi. Shunday narsa. Shunday tug'anlar, ko'rdinglar? Men ko'chatni qanday qilayotganimni. Shuning uchun telefonga yozg'ila, chalg'ila, ey men bilib olayin, aniq bilayin. Hozir 70 tacha ko'chat tayyorlab o'taman. Men aniq olib o'taman, men palanchiman. Telefon nomerim mananday, mananday. Olaman. 35 santimetrdan yuqorisini olaveradi. Nega deganda men o'zim mana shunday olib kelganimda, mana shunday. Mana shunday ko'chat edida olib kelganimda. Mana 3 yil bo'ldi. 3 yilda mana shu bo'ldi. Tagiga dori solish kerak, qiq solish kerak, suv quyish kerak. Kunda jalviroqlari kuyat. O nima emas, o'ruv emas. Bu shunday bir o'ruvga chidamli daraxt ekan. Uncha muncha o'ruv tegmaydi. Shira ham tushmaydi, o'ruv ham tushmaydi. Mana shu долгоносик degan jukka dari chechilib qolsa, bu поздний sortda, поздний sort bo'lgani uchun mana endi sekin-sekin bitta ikkita meva yeyib qolibdir. Shunday tug'anlar. Men davom bir ret aytaman. Kim menga olayotgan odamlar, birinchi chalganlar, zakaz qilib qo'yganlar, Olaydan chalganlar, Bektemir, Jamila va kim, andan keyin Jaloloboddan tag'in bir ikkovi bor edi, Talasdan bor edi. Sizlarga so'ranich, tag'in mana shu videoni ko'rsanglar, chalg'ila, men точно olaman deb. Men aytaman, ko'chatni bo'lgani shu, mana ko'rib turasizlarmi? Ko'chatni men buni kuzgacha dori solaman, tagini chavaman, boshqa qilaman, qarayman. Andan keyin mana bunaqa bo'lib ko'chat bo'ladi. Mana bunaqa bo'ladi. Ana gilas ko'chatiga o'xshash bo'lib. Bular hozir ana shunday ko'chatlar. Tushundinglar, boshqa so'ylagani vaqtim ham yo'q. Kartoshkani ko'mish kerak. Bizda endi kartoshka ko'myotaman men. Uyda bir nima ham yo'q. Ishchi kuchi deganday. Mana pomidorni chovish kerak. Bir agat pomidor qoldi. Mana yoqqa salamalik chiqib ketdi. Manaki bu bir qumni, hali soydagi qumni to'kmadi. Shu meni shunday ko'payib ketdi. Olib tashlaysan, dog'i chiqadi. Shunday tug'anlar, salomat bo'linglar. Kim meni ko'chat olaman degan bo'lsa, cholsin. Cholib olganga men hech kimga обещать qilmayman. Nimaga deganda aqchasini ham olganim yo'q-da. Aqchasini olganim yo'q. Aqchasini olganimda endi bu boshqacha bo'ladi. Nomardchilik bo'ladi. Aqchani berging kelmay aytadi. Men ham ko'chatni bermayman. Aytib qo'yayin. Aqchani ko'tarasanlar, ko'chat tayyor bo'ladi. Shunday tug'anlar. Salomat bo'linglar. Chalib turg'ular. Ha, dag'am bir narsa. Mana. Mana bu Ayujonga ulangan funduk mananda bo'ladi-da. Ko'rdingizmi? Ostidan chiqmaydi. Daraxtga o'xshash bo'ladi. Xudo xohlasa bir yillik. O, ulagan yerim bo'ltayib semirib turadi. Bu bir yillik mana. Ko'rdingizmi? Ayujonga ulagan shunday bo'ladi. Trapezon bor edi o yoqda. Olganim yo'q. Mayli, salomat bo'linglar.